Odamlarni kasal qilish uchun unga biron bitta narsa qilish kerak emas. Ular ovqat bersa bo'ldi. Kechqurun ovqat bersangiz bo'ldi, odam kasal bo'laveradi. Zahar kechqurun yemang desa ham shu bolalariga ham beradi, ota onasiga ham beradi. Eng yaxshi ko'rgan odam kechqurun ovqat beradi. Chunki bizni mentalitetimizda, СНГ mentalitetida завтрак yo qiladi, yo qilmaydi, обед ga ulguradi, ulgurmaydi, kechqurun ужин da dasturxon, oila davrasida oshni, lag'manni yoki boshqa narsani yeyish kerak, beshbarmoq. Shunday. Bularga yemang desa, ularga xuddi boshqacha, lekin ular bilish kerak, zaharligini bilish kerak. Otasiga zahar beryapti, onasiga zahar beryapti, bolasiga zahar, o'ziga zahar beryapti. Kechqurungi ovqat zaharligini hamma tushunishi kerak. Xuddi shu, birinchi qoida shu. Bu asosiy, hech qachon hech qayerda buzib bo'lmaydigan qoida bu. Kimdir yeyapti, buni sog'lig'i ketyapti. Buni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham isbotlab qo'yibdiki, kechqurun ovqat yeydigan odamlarda insult, infarkt, сахар, давление, eng og'ir kasalliklar, o'smalar shunda uchraydi. Ertalabki foydali biladi, ertalab ovqat yeyishmaydi ular. Nimaga ertalab ovqat yemaydi desa, ular kechqurungi ovqat ishtahani bo'g'ib tashlagan bo'ladi, endi ovqat yeyishmay, shakar choyini ichsa ichadi yoki bo'lmasa bir narsa yeydi, bo'lmasa ketib qolishadi. 10da ovqat ye. Eng zo'r ovqat hazm bo'ladigan vaqt 7dan, 5dan 7ga, ertalabki vaqt. Shuning uchun aytadiki, ertalabki ovqatni o'zing yegin. Bu eng zo'r foyda. Kechqurun ovqat hazm bo'ladigan vaqt emas, kechqurun zahar tozalanadigan vaqt. Bizning organizm kechqurun zahar tozalashi kerak edi aslida. Shu.